Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana sizlar bilan boshlang'ich sinf o'qituvchisi nutq madaniyati fanining navbatdagi mavzusiga ham yetib keldik. Fan o'qituvchisi men Shukrgul Azizda bo'laman. Sizlar bilan navbatdagi mavzumizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan tanishadigan mavzuyimiz boshlang'ich sinf o'qituvchisi sinfda badiiy tasvir vositalaridan foydalanish. Rejalar bilan tanishib o'tamiz. Bugün sizlerle asosan 3 derece boyunca sohbetleşeceğiz. Bunlar başlangıç sınıf uçtucu sınıf kudu, göçme manuali sözlerden faydalanış, başlangıç sınıf uçtucu sınıf kudu, halk makullardan faydalanış ve başlangıç sınıf uçtucu sınıf kudu, hikmetli sözlerden faydalanış. Biz her gün başlangıç sınıf o'qituvchisi ve inson sıfatida, avvalambor inson ve o'qituvchi sıfatida turli insonlar bilan muloqotda bo'lamiz ve qaysidir ma'noda ularni o'zimizga qaratmoqchi bo'lamiz. Hozirgi zamon hayot so'radi, ishchan muloqot jarayonida aniq, tez ve muvofiq munosabat bildirishni talab etadigan favqulodda holatlarni yuzaga keltiradi. Bu o'z navbatida muayyan bilimni har qanday odamlar bilan muloqot qilish ko'nikmalarini shakllantirishni talab etadi. Notiqning muvaffaqiyati ko'p jihatdan avval boshdan tinglovchilar qalbiga yo'l topish, ular bilan aloqa o'rnatishdan iboratdir. Ular bilan aloqa o'rnatishga bog'liq bo'lgan jarayonda muloqot jarayoni birinchi navbatda odamlar o'rtasida axborot almashishdan iborat bo'lib, undan ko'zlangan maqsad uzatilayotgan va qabul qilinayotgan axborotning tushunarliligini ta'minlashdir. Notiqlik san'atida badiiy adabiyot muhim adabiyot ahamiyatga ega. Badiiy adabiyotda mohirlik bilan foydalanish nutqning jonli, ifodali va ta'sirchan bo'lishiga olib keladi. Xalqimiz orasida berdisini aytguncha shoshmay tur, tomdan tarasha tushgandan gapirma degan maqollar, naqllar bor. Zero tadbirkor va aqlli odamlar suhbatdoshlariga biror jiddiyroq fikrni aytishdan oldin tinglovchini suhbat mavzusiga obdon tayyorlab borishga harakat qiladi. Yuqorida keltirilganlardan ko'rishimiz mumkinki, nutq jarayonida badiiy adabiyotdan parchalar keltirish, maqollardan o'rinli foydalanish, hikmatli so'zlardan o'rinli foydalanish nutqimizning ta'sirli va xalqqa yaqin bo'lishiga katta yordam beradi. Ammo badiiy asardan parcha keltirayotganda o'sha asarning omma ongiga singib ketganmi yo'qmi, shu taraflarga ham e'tibor berib o'tishimiz kerak. Chunki ko'pchilik o'qimagan badiiy asardan olingan parcha tinglovchiga tushunarsiz bo'lishi mumkin va uni chalg'itishi mumkin. Buning uchun notiq o'ta zukkor va bilimli bo'lish talab etiladi. Nutqda maqol, matal, filozofik iboralar, hikmatli so'zlarning o'rinli ishlatilishi ham o'ziga xos bir san'at hisoblanadi. Ayniqsa bu narsa boshlang'ich sinf o'qituvchisi nutqida foydalanilsa juda ham o'rinlidir. Xo'p. Maqol, matal, hikmatli so'zlar o'z ma'nodorligi, yorqinligi, ixchamligi, shakli bilan kishilargagina ta'sir qilib, faqatgina ongiga ta'sir qilmay, hissiyotlariga ham kuchli ta'sir etadi. Maqol, matal, hikmatli so'zlar bir necha yuz ming yillar davomida tarkib topgan xalq donishmandligining durdonalaridan hisoblanadi. Ular bilan bezatilgan nutqni tinglovchilar albatta qiziqib eshitadi, ayniqsa boshlang'ich sinf o'quvchilari. Tasavvur qiling, siz boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lib ish faoliyatingizni boshladingiz. Orangizda ayrimlar ham ushbu ish faoliyati bilan shug'ullanishadi va o'quvchilarga biron bir mavzuni tushuntiryapsiz. Masalan, o'qish darsi o'tyapsiz va mardlik haqidagi hikoyani o'qib berdingiz. O'quvchilarga shu o'rinda mardlikka oid maqollardan misol keltirsangiz yoki ularni o'zlariga qiyoslab hikmatli so'zlardan keltirsangiz va keltirayotgan misollaringiz orqali iloji bo'lsa sinfingizda o'qiyotgan o'quvchilarning ismlaridan foydalansangiz,
ularının bir şəraitini, gelib çıxışını, üydəki müxtəlif sınıf rəhbəri və başlanğıc sınıf oxucu sifətində yaxşı biləsiz. Şulardan urunlu faydalanıb, onların həm həyatını keltirib ötsəniz, o başlanğıc sınıf oxucusuna yaxşı etibar edir ongiga və yaxşı təsir qıladı. Başlanğıc sınıf oxucusu albatta dars jarayoniga tayyorlanish vaqtida o'z nutqi ustida ishlash jarayonida mana shunday xalq durdonalariga, xalq donishmandligiga albatta e'tibor berish kerak. Chunki bilasiz, boshlang'ich sinf o'quvchisi xuddi oq qog'ozdek narsa bo'ladi. Unga siz oq qog'ozga qanday qalam bilan chizsangiz, unda xuddi shunday iz qoladi. Albatta, nutqimizning chiroyli bo'lishi she'rga berilmasdan, chevani aralashtirmasdan adabiy tilda gapirish boshlang'ich sinf o'qituvchisining birlamchi vazifasi hisoblanadi deb o'ylayman. Chunki xabaringiz bor, boshlang'ich sinf o'qituvchisi harflarni, tovushlarni talaffuz qilishni o'quvchiga qanday o'rgatsa, u umrining oxirigacha xuddi shu shaklda ketadi. Ko'p tortishlarga sabab bo'ladi. Mana oramizda ham, sizning orangizda ham shevaga e'tibor qilamiz. Ayrim holatlarda adabiy til normalariga, nutqiga, nutq madaniyatimizga e'tibor qilmasdan, ayniqsa unli harflarni, tovushlarni o'rgatgan vaqtda ushbu xatoliklarga ko'plab yo'l qo'yamiz. Masalan, bilasiz, boshlang'ich sinfda umuman o'zbek tiliga asoslangan nutqlar bosda 6 ta unli bor. A, U, E, O, I, O. Biz qaysini chalkashtirib o'rgatamiz o'quvchilarga? Biz eng avvalo U bilan O'ni va I bilan E'ni ko'pchilik o'qituvchilar chalkashtirib o'rgatadi. Shuning natijasida o'quvchining ham talaffuzida, nutqida mana shunday nuqsonlar kelib chiqadi. E, E deydi. E degan harf yo'q bizning alifbomizda. I bor va E bor. Yoki U, U dedi yumuşak, U qattiq U dedi. Yo'q, bizda U bor va O bor. Nega biz o'rdak demaymiz ki? Nima uchun biz adabiy tilda o'rdak deyishimiz kerak? O'rdak emas. Mana shuni ayniqsa boshlang'ich sinfda tovushlarni to'g'ri talaffuz qilishni biz boshlang'ich sinf o'qituvchilari o'quvchilarimizga to'g'ri yondashgan holda o'rgatsak, keyingi bosqichda ham ular adashmasdan ketadi va balki sizning o'qitayotgan o'quvchingiz kelajakda boshlang'ich sinf o'quvchisi o'qituvchisi bo'ladi. Siz nimani o'rgatsangiz, u ham o'z o'quvchilariga shu narsani o'rgatadi. Sizning savodsizligingiz, tovushni noto'g'ri talaffuz qilishingiz tufayli yana sinfdagi 30-35 ta bola xuddi shunday savodsiz bo'lishi mumkin. Shuning uchun nutqimiz bilan ishlash jarayonida eng avvalo tovushlarni to'g'ri talaffuz qilishni o'rganishimiz kerak va bugungi mavzumizdan kelib chiqqan holatda nutqimiz maqollarga, hikmatli so'zlarga, matallarga boy bo'lishi kerak. Maqol, matal, hikmatli so'zlar boshlang'ich sinfning nutqining nutqini jonli qiladi, uni ta'sirchanligini kuchaytiradi. Uzukka yoqut, ko'z qanday yarashsa, maqol ham boshlang'ich sinf o'qituvchisining nutqining nutqiga shunday go'zallik bag'ishlaydi. Xalqimizning so'z ko'rki maqol deb aytilgan gapi bejizga emas. Masalan, sizdan ko'rib chiqamiz, qozonga yaqin yursang, qorasi yuqar. Yaxshidan muboh qolar, yomondan dog. Ish ishtaha ochar, dangasa ishdan qochar. Do'st achitib, dushman kuldirib gapirar. O'zga yurtda shoh bo'lguncha, o'z yurtingda gado bo'l. Va shu kabi maqollar. Biz ijtimoiy hayotning ba'zi sohalariga taalluqli ayrim hikmatli so'z va maqollarni misol keltirishga harakat qildik. Maqol va matnlarni o'rinli ishlata bilish boshlang'ich sinf o'quvchisi va notiqdan katta mahorat talab etadi. Va ulardan ayniqsa frazeologiyalardan
nutqda ta'sirchanligini oshirish uchun hikmatli so'zlardan foydalanish zarur. Albatta, bunday hikmatli so'zlar, maqollar, ko'chma ma'noli so'zlardan foydalanganda boshlang'ich sinf o'qituvchisining nutq madaniyati chiroyliroq, ta'sirchanroq chiqadi. Yozuvchi Abdulla Qahhor o'z hikoyalariga epigraf sifatida berilgan maqollar orqali o'quvchilar diqqatini darhol egallaydi. E'tibor bersangiz, uning bemor hikoyasi "Osmon yiroq, yer qattiq" degan maqol bilan boshlanadi. Unda albatta inson ilk epigraf sifatida qo'yilgan ushbu maqolni o'qiganda biz tinglovchilar u nima haqida ekan, hikoya nima haqida ekan albatta qiziqamiz. Demak, o'sha nutqim nafaqat og'izdagi nutqimizda, balki yozma nutqda ham maqollardan, hikmatli so'zlardan foydalanish juham katta o'rin tutar ekan. Yoki o'g'ri hikoyasida otning o'limi itning bayrami maqoli bilan epigraf sifatida tanlanib boshlangan ushbu hikoya. Notiqlik juda murakkab va mas'uliyatli soha hisoblanadi. Boshlang'ich sinf o'quvchisining o'z nutqi ustida tinmay ishlashi, uning mahoratining tobora oshirib borishini, o'z ustida ishlashini talab qiladi. Buning uchun boshlang'ich sinf o'qituvchisi yoki ushbu kasbga da'vogar va notiqlikka da'vogar shaxs til boyligini oshirib borish ustida tinimsiz ishlashi, xalq og'zaki ijodini, yozma adabiyotning jahonga tanilgan durdonalarini o'qib borishi, hikmatli so'zlar, maqollar va matnlarni o'rinli ishlatib bilishi va ushbu texnikani o'zlashtirib borishi lozim. Shu bilan birga, nutqda badiiy adabiyot yoki hikmatli so'z, maqol va matnlarni keragidan ortiqcha ishlatish ham maqsadga muvofiq emas. Chunki tinglovchilarda ko'ngilsiz taassurotlarni qoldirishimiz mumkin. Ya'ni masalan, tasavvur qiling, siz boshlang'ich sinf o'qituvchisiz, ish faoliyatingizni boshladingiz. Endi nutqimizda hikmatli so'zlardan, maqollardan, iboralardan, ko'chma ma'noli so'zlardan foydalanish kerak degani bu tinimsiz ravishda bu narsadan foydalanish kerak degani emas. O'rnida, joyida o'zining o'sha vaziyatga, o'tayotgan mavzuyimizga yoki o'tayotgan hikoyamiz, ertagimiz, she'rimizga yoki shu muhitga va o'sha vaqtdagi mavzu o'tayotgan vaqtimizdagi tabiatga mos bo'lgan maqol, matn va hikmatli so'zlardan o'rinli foydalanishimiz kerak. Keragidan ko'p ham foydalanish o'quvchiga tushunarsiz holatni vujudga keltiradi. Ularda tushunarsiz bo'lgan vaziyatni vujudga keltirib, mavzudan chekkaga chiqishni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Nutqimizda hikmatli so'zlar va maqol va matnlardan foydalanish qadimgi davrlardan beri qo'llanib kelgan. Buni bizdan oldingi ota-bobolarimiz ham, o'qituvchilarimiz ham ushbu nutqini chiroyli bo'lishda, uni rivojlantirishda, ommaga yetkazishda, ta'sirchan bo'lishda foydalanib kelgan. Xususan Abu Rayhon Beruniy, Abu Nasr Farobi, Abu Ali ibn Sino, Al-Xorazmiy, Mahmud Qoshg'ariy, Zamaxshariy, Yusuf Xosxojib, Ahmad Yugnaki, Sufi Allayor, Abdurahmon Jomiy, Alisher Navoiy kabi ulug' siymolar nutqida juda ko'p hikmatli so'zlardan foydalanishgan. Bunga misol tariqasida Alisher Navoiyning quyidagi misralarini olishimiz mumkin. Nokasu, nojins, avlodin kishi bo'lsin dehqon, chekma mehnat, bo'lmas yaxshi hech kasofat olami. Kim hudik birlan kuchukni qancha qilsa tarbiya, it bo'lur, eshak bo'lur, aslo bo'lmas odamiy. Odamiy ersang demagil odamiy, oni kim yo'q xil g'amida nami. Shu bilan birgalikda
Ulug shoirlarimizdan biri Yusuf Xos Hojib ham o'zining asarlarida ajoyib bo'lgan so'zlardan foydalangan. Masalan, turkiy xalqlarning 12-asrdagi ajoyib badiiy yodgorligi bo'lgan Qutadgʻu bilik asarida, ya'ni bu asarni bilasiz, nomi baxtga keltiruvchi bilim degan ma'noni anglatadi. So'zlarni to'g'ri tanlash, to'g'ri qo'llash haqida o'zining hikmatli so'zlardan foydalanib o'tgan. Masalan, bilib so'zlasa, so'z bilik sanalur degan. Qisqa so'zlash so'zlarga iloji boricha ko'proq ma'no yuklash haqida. Urush so'zlama so'z, biror so'zla oz. Tuman so'z tugunini bu bir so'zli yoz deydi. Mazmuni shundan iboratki, so'zni ko'p so'zlama, kamroq so'zla. Tuman tugunni so'z bilan yech. Gapirishdan maqsad so'zlovchi ko'zda tutgan narsa, hodisa, voqealarni tinglovchiga to'g'ri ta'sirchan yetkazishdan iborat. Shunday ekan, boshlang'ich sinf o'qituvchisi nutqining to'g'riligi, ravonligi va mantiqiyligiga erishish muhim ahamiyat kasb etadi. Mutafakkir so'zlovchining tilning ahamiyatini tushungan holda, hovliqmasdan, shoshmasdan so'zning ma'nolarini yaxshilab anglab, nutqni ravon va lo'nda tuzishga chaqiradi. Biz o'zimiz ham oddiy ko'cha-ko'yda yaqinlarimiz va do'stlarimiz bilan birga suhbat davomida ham nutqimizda har xil maqol, matal, ba'zida kinoyali so'zlardan ham foydalanamiz. Bunga misol tariqasida Beruniy bilan birga o'rta maktabda o'qigan bitta misol keltirib o'taman. Ushbu so'zimga misol tariqasida institutda bir domlaning talabalar bilan bo'lgan muomalasi meni nihoyatda hayratga solar edi. Uning talabalarga aytayotgan so'zlari nihoyatda kinoyali, zaharxanda edi. Bu menda beixtiyor g'azab uyg'otar edi. Talabalarning qiz yoki yigitligidan qat'iy nazar doimo sinsirab muomala qilar edi. U o'zining yoqimsiz gaplari, o'rinsiz kinoyalari bilan ularni, ya'ni talabalarni o'zidan bezdirardi. Begona kishilar ishtirok etayotgan darsda meni doskaga chiqardilar. Tahlil etilishi zarur bo'lgan gapni doskaga yozdilar. Qo'shma gapni yozishda xatoga yo'l qo'yibman shekilli, domla menga qo'pollik bilan: "Ey o'qimagan la'nati savodsiz qishloqqa, seni o'rta maktabda kim o'qitgan o'zi?" deya o'shqira ketdi. Men o'z xatoyimni tushunmaganim bir sari menga qilinayotgan muomaladan yer yorilmadi-yu, yerga kirib ketsam. Har bir so'z menga o'qdek sanjilganini sezib turardim. Domla esa hali beri vajohatidan tushayotgan emas. Shunda sekingina hamma anglaydigan qilib dona-dona so'zlar bilan: "O'rta maktabda men sizdan ta'lim olib, Beruniyga yo'llanma bilan borgan o'qituvchi o'qitgan o'qituvchingizning siz o'qitgan ekansiz" dedim. Ya'ni talabani o'qitgan o'qituvchini o'sha dona o'qitgan. So'zlarimdan lol qolgan Avtori ham, domla ham suv quygandek jim bo'lib qoldi. Darhaqiqat, muomala madaniyati kishining kayfiyatigagina emas, tarbiya samaradorligiga ham salbiy ta'sir ko'rsatishi ko'rinib turibdi. Bunday o'qituvchilar yosh avlodni tarbiyalashga munosib emas. Siz o'qituvchi sifatida o'quvchingizning shaxsiyatiga tegishingiz, unga qo'pol munosabatda bo'lishingiz, uni boshqalar oldida kamsitishingiz mumkin emas. Biz boshlang'ich sinf o'qituvchi sifatida har bir gapimizni o'ylab, fikrlab, bolaga qanday ta'sir etadi, shuni bilib gapirishimiz kerak. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi va sinf rahbari sifatida sizga ma'lumki, biz eng avvalo sinfimizning ijtimoiy muhitini o'rganamiz. Ularning oilasini, ijtimoiy kelib chiqishini o'rganamiz va shunga yarasha o'quvchilarimizga muomala qilishimiz, ularga so'z aytishimiz kerak. Bizning aytayotgan qo'pol gapimiz yoki kinoyali gapimiz qaysidir o'quvchining shaxsiyatiga tegishi,
uning tarbiyasiga, ta'limiga ta'sir qilishi mumkin. Bilasiz, hozirgi yoshlarimiz juda ham intellekti baland yoshlar, xotirasi kuchli yoshlar. Hamma narsa ularning xotirasida saqlanib qoladi. Ayniqsa bolaning xotirasida yomon so'zlar, yomon gaplar, yomon voqealar unga ta'sir etuvchi voqealar juda ham tez saqlanib qoladi va kelajakda ham eslayotgan davrda sizni yaxshi fikrdan eslamasligi yoki noo'rin tarbiya berganligingiz haqida boshqalarga noto'g'ri tushuncha berishi mumkin. Har qanday so'z o'z o'rinda qo'llanilgandagina ko'zlangan maqsadga erishish mumkin. Har bir so'zni, har bir iborani kishi qalbiga singdiradigan tarzda yetkaza bilish bu notiqlik san'ati hisoblanadi. Biz boshlang'ich sinf o'qituvchilari ham ushbu notiqlik san'atidan foydalanib, aytayotgan maqollarimizdan, iboralarimizdan to'g'ri xulosa chiqaradigan tarzda qilib o'quvchilarga yetkazishimiz darkor. Demak, o'rta tushunchasi har bir xalq tili, millat ma'naviyatini belgilovchi va ko'rsatuvchi odob va nafosat kategoriyalaridan biri hisoblanar ekan. Ushbu kategoriyalardan boshlang'ich sinf o'qituvchi sifatida siz ham, biz ham o'z o'rnida foydalanishimiz zarur. Hurmatli talabalar, bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqachagina ma'lumotlarim shulardan iborat edi. O'zingizga kerakli bo'ladigan qo'shimcha ma'lumotlarni sizga berilgan ma'ruza matnlari, asosiy va qo'shimcha adabiyotlardan va internet manbalaridan o'qib o'rganib olasiz degan umiddaman. Mavzu yuzasidan qanday savollaringiz bo'lsa, bemalol menga murojaat qilishingiz mumkin. Ushbu video darsimizni tinglaganingiz, kuzatganingiz uchun rahmat. Fikr mulohazalaringiz bo'lsa, kutib qolaman bu narsani. E'tiboringiz uchun rahmat. Doim sog' salomat bo'ling. O'qish va ishlaringizda muvaffaqiyat tilab qolaman.